Hurmatli vatandoshlar, mana biz Xitoy davlatining Tianjin Fan va Texnologiya universitetidamiz. Mana bir oy odam oshiq bo'ldi. Bu yerda xitoylik talabalar imtihonlarini bitirib, tugatib, uylariga ketish arafasida. Bularda shunaqa odat borki, talabalar shu sotib olgan narsalarini, sifatlarini olib, eng arzon narxda sotuvga qo'ygan. Qizig'i shundaki, sotib olgan narsalar hech qanaqa isrof bo'lib tashlab yuborilmaydi. Ya'ni qo'ldan qo'lga o'tib, arzon narxlarda kelishgan holda ixtiyor va qulay holatda savdo sotib ishlari olib borilyapti. Mana o'zingiz guvoh bo'lasizlar. Uni ketimizdan kuzatib bo'lsangizlar, o'zingiz bunga universitet ham maxsus joy, ajratib berishgan, xavfsizlik ham ta'minlangan. Qo'riqlash xizmati MIP formadan kelyapti-yu, MIP formadan. Biznikilar qani biznikilar? Biznikilar. Mana kitoblari bor ekan, darsliklari sotishyapti. Mana har xil mollar bor, xo'jalik mollari bor. Xullas, talaba hayotiga, oddiy odam hayotiga nima kerak bo'lsa, hamma narsa bor. Kiyim kechakdan tortib, sport anjomlari, hamma narsalar bu yerda bisyor va juda arzon narxlarda. Biznikilar bir tomonga ketishibdi, qarayikchi. Buningcha nimalarga qarashyapti? Mana bu yerda yuk qabul qilish, pochtadan yuborib berish, talabalar uyiga atan ko'tarib ketish xohlamasa, shunday Telegramga tortib, karobkalarga solib, shu yerga topshirishadi va uyigacha yuklarini olib borib berishadi. Savdodan qolgan yuklarini mana shu holda uyiga yuborishi mumkin. Yarmarkada sotganini sotadi, sotmaganini olib qoladi. Mana shunaqa qilib 1000 km, 2 km nariyoqda yurgan yashaydigan talabalarga mana shunaqa qilib karobka, sorry. Karobkalarga solib yuborishadi. Biz Taobao degan programmadan elektron mahsulot sotib olganmiz va yukimiz yetib kelgandan keyin mana shunaqa ismimiz kelgan. Так, 15-chi. Mana shu ismimizda kelgan kod orqali terib, biz o'zimizni pochtamizni olamiz. Elektron savdo sotiq juda ham rivojlangan. Bu magazinga borib, do'konlarga borib, supermarketga borib sotib olgandan ko'ra elektron olgan bir martagacha 50%gacha, 30%gacha arzon bo'ladi, ancha arzonga tushadi. Shuning uchun elektron bozordan foydalanamiz, Taobao degan va boshqa yana bitta ikkita boshqa nolar ham bor. Shu bittasidan foydalanganimiz yetadi deb ularga registratsiya qilmaganmiz. Mana bu yerda nomerlar yozilgan. 14-chi, bizniki 15-chi ekan. 15. Uch F
F. To'qqiz. T. 51. 51. Ochildi. Pochtani qabul qilib oldik. Ana talabalar yarmarkasini ham aylanib chiqdik. Bu yerda endi ko'p bu urf-odatga aylangan talabalar yarmarkasi. Asosiy maqsad uyiga ko'tarib ketmaslik, shuncha yuk qilib. Shuning uchun juda ham arzon 3000, 4000, 5000 narsalarga sotib yuboradi, hamma narsalarini sotib yengilroq sumka bilan ketish uchun shunaqa o'ylab topilgan narsa asosan. Endi bollar gantellargacha, shtangalargacha olganlar bo'ladi, endi uni ko'tarib ketmaydi, sotib ketadi. Kirish mashinalarigacha olishgan bo'ladi ba'zilari. Shuning uchun bu ham o'ziga xos bir urf-odat va mana shunga universitet ruxsat berib qo'yibdi. E'tiboringiz uchun rahmat.